avvali rahmat, ortası mag'firat, oxiri dozoqdan ozod qilinadigan Ramazon oyi. Bu oyning guvohi bo'lib turgan ro'zadorlarga salomlar bo'lsin. Muqaddas oyning har bir kunida bo'lgan janglar va fathlar bilan Ramazon tarixi nomli mavzularimizni davom ettiramiz. 223 hijriy yil Ramazon oyining 5-chi sanasi. Abbosiylar xalifasi Mu'tasim billahning qo'shini Vizantiyaning eng yirik shahri Amoriyaga yaqinlashdi. Vizantiya imperatori Feofilning jonajon shahriga yurishni shaxsan xalifaning o'zi boshqarardi. Bu harbiy yurish 100 ming kishilik Vizantiya armiyasi tomonidan 837 yilda sodir etilgan musulmonlar qirg'iniga javoban amalga oshirildi. O'sha paytda xalifa Mu'tasim qo'shinlari qamal qilingan dindoshlarga vaqtida yordamga kela olmagandilar. Chunki ularning barcha kuchlari Islom va xalifaga qarshi bo'lgan Xurramiylar mazhabining yetakchisi, musulmonlarga qarshi otashparastlik qo'zg'aloniga boshchilik qilgan Babekka qarshi jang qilish bilan band bo'lgan. Babekni uzul kesil tinchlantirgandan so'ng xalifa Mu'tasim billah barcha kuchlarini o'zining zolimligi bilan xalifalik aholisini larzaga solgan. Avvalgi yilgi qirg'indan qasos olish uchun Vizantiya imperatoriga qarshi yo'naltirishga qaror qildi. Otashparast Babek ustidan qozonilgan g'alabadan keyin xalifa Mu'tasim billah ayollari bilan maslahat qilardi. Vizantiya qal'alarining qaysi biri mustahkam va eng yaxshisi deya savol berdi. Unga Amoriya. Islom paydo bo'lganidan beri u yerda hali bironta musulmon bo'lmagan. U nasroniylarning ko'zlari va negizidir. Vizantiyaliklar orasida u hatto Konstantinopoldan ham qadrlanadi deya javob berishdi. Mana shu orada Amoriyadan kelgan bir savdogar xalifa bilan zudlik bilan ko'rish kerakligini aytib kirib keldi. Xalifa Mu'tasim billah undan nega bunchalik xavotir bilan kelganini so'radi. Shunda u savdogar "Men savdo ishlari bilan Amoriyada edim. U yerda bir musulmon asirga olinib, juda xo'rlandi. Nasroniylar uni masxaralashib qamoqqa tashlashdi. U ayolni birorta yordamchisi yo'q edi. Xalifa Mu'tasim billah, u ayol nima qildi?" deb so'radi. Shunda savdogar "U va Mu'tasimo, va Mu'tasimo" deya sizning ismingiz bilan hayqirardi. Savdogarning so'zini eshitgan Mu'tasim billahning yuzlari qizarib ketdi va taxtidan turib "Bugun islom qo'shiniga uyqu harom bo'ldi. Musulmon erkaklari bugun uxlashiga haqqi yo'q. Labbay ey singlim, labbay ey singlim. Eshitdim ey singlim, nolang Mu'tasimga yetib keldi. Sabr qil ey singlim, kutib tur ey singlim. Biz yo'ldamiz. Islom qo'shini yo'lga chiqdi." Mu'tasim billah 838 yil aprel oyining boshlarida 80 ming kishilik qo'shin bilan o'z poytaxti Samarradan Amoriya sari yurishni boshladi. Vizantiyalik imperator Feofil ham o'z qo'shinlari bilan Konstantinopoldan jang uchun yo'lga chiqdi. Arab qo'shinlari ko'p sonli ekanligi haqida xabar topgach, Feofil Amoriyani mustahkamlash va uni tajribali sarkardalarga ishonib topshirishga qaror qildi. Vizantiyaga bir necha tomondan bostirib kirish istagida bo'lgan xalifa Mu'tasim, qo'mondoni Afshinni qo'shinning bir qismi bilan Serut shahriga, ikkinchi qo'mondoni Ashnasni esa Safsafo shahriga jo'natdi. O'zi esa bu paytda Ankirga yo'l olib, uni zabt etdi va Amoriyaga qarshi harbiy harakatlarni boshladi. Bir oy vaqt ichida qo'shinlar yana birlashdi. Vizantiya armiyasi uchun ayanchli oqibatlarga olib kelgan Afshinning g'alabasi imperator Feofilda kuchli taassurot qoldirdi. Shunda imperator Mu'tasimga va'dalar bilan elchilarni yubordi. Feofil avvalgi qirg'in uchun kechirim so'rab yolvardi va sulh taklif qildi. Shaharni bosib olib musulmonlarni qirg'in qilib, beboshlik qilgan o'z odamlarini ham xalifaga topshirishga va'da berdi. Mu'tasim billah imperatorning iltimoslariga e'tibor bermadi, balki vizantiyaliklarga qo'rqoqliklari uchun tanbeh berdi. Qamalni guvohi bo'lishlari uchun Amoriyani qo'lga olishgacha elchilarni o'zi bilan birga ushlab turdi. Xalifa o'z kuchlarini Amoriyaga qarab yurgizdi. Uning qo'shini 3 ustunga bo'lingandi. Markazda Mu'tasimning o'zi, chap ustunni Ashnas, o'ng ustunni Afshin boshqarib kelardi. Bu paytda Amoriya o'zining eng gullab yashnagan davrini boshdan kechirayotgan edi. Vizantiyada kelib chiqish Amoriyadan bo'lgan sulola hukmronlik qilardi. Amoriya kuchli qal'a bo'lib, devorlarda 44 ta harbiy minora bor edi. Oradan 7 kun o'tib, qo'shin Amoriyaga yetib keldi. Qomondan Ashnas birinchi bo'lib kelib, shahardan 2 chaqirim nariga joylashdi. Mu'tasim billah uning ortidan keldi. 3-chi kuni esa qomondan Afshin ham yetib keldi. Musulmon sarkardalarining har biriga qamal uchun shaharning ma'lum bir joyi tayinlandi. Islom qo'shini Ramazonning 5-chi kunida jangovar shay holatga keltirildi. Qariyb 90 ming kishidan iborat musulmon o'g'lonlari o'z singlisini kofir qo'lidan ozod qilish uchun qilichlarini yalang'ochladilar. Musulmon yigitlarining nomusi bo'lgan bir muslimaga qilingan xunrizlik uchun Ramazonning 6-chi kunida Amoriyani dahshatli oqibatlar kutib turardi. Ertaga inshaalloh yana qaytamiz.
sağ ve salamatla görüşkünce. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu.